o'qituvchi kitoblarni nega yerga uloqtirdi darsliklar o'quvchilarga nega sinfxonada tarqatilmadi kecha beshinchi sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda nurobod tumanidagi birinchi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilar va ularning ota onalariga qo'pol ravishda darsliklar va mashq daftarlari tarqatilganligi aks etgan video tarqaldi hamma o'qituvchi o'z xonasi endi o'qituvchining o'qituvchining muomalasi shu bo'lgandan keyin o'qituvchining ta'tiri shu bo'lgandan keyin boramiz videoda maktab o'qituvchisi kutubxonadagi kitoblar saqlanadigan binoning yuqori qavatidan turib pastda turgan ota onalar va o'quvchilarga qaratib kitoblarni tashlab yuborganligi kitoblar esa yerga sochilib ketganligi tasvirlangan o'sha kuni men 4 sinflar uchun keltirilgan maktab darsliklarini tarqatayotgan edim 4 d sinf rahbari kelib kitoblarni o'quvchilarga o'zim tarqataman deb olib ketdi uloqtirganini ko'rmay qoldim dedi kutubxonachi 4 d sinf o'qituvchisi kelib va shahida men o'zim sinfimga tarqataman 20 komplekt olaman 20 ta o'quvchim olmabdi ekan deb 20 komplektni berdim men o'zi olib ketdi mendan bitta bitta sanib, undan keyin chiqib nima qilganini bilmayman chunki men boshqalarga tarqatib yotandim tashqarida vaziyatni bilmayman bunday otib nima qilgan kitobni bunday ahvolda qilmaslik kerak qancha nima shundan bilim olyapti bolalar kitobni shunaqa qilib tarqatasizlarmi o'sizlar yo'q yo' unday qilib tarqatmaymiz sinflarga kirib berib tarqatardik shu safar shu nima da, shunday vaziyat bo'lib qoldi ko'tara olar edi. nurobod tuman xalq ta'limi bo'limi o'rinbosarining aytishicha shu yilgi o'quv yili uchun kitoblar tarqatilgan bo'lsa-da, 4 hamda 6 sinf o'quvchilarining ba'zilari kitob ola olmay qolgan videoda aks etgan holat ularga darsliklarni tarqatish vaqtida yuz bergan kitob tarqatilishi o'sha o'quvchi misol uchun hozirda ko'p darsliklar 6 sinf darsligi 4 sinf darsliklari hozircha o'sha vaqt qisqaligi sababli tarqatilmay qolgan ikkita o'quvchiga berilmay qolgan o'sha ikkita o'quvchiga kitob tarqatilgan zinada odamlar bo'lganligi sababli o'qituvchi shunday holatga yo'l qo'ygan xalq ta'limi mas'ullarining ma'lum qilishicha hozirda kitobga hurmatsizlik qilib yerga tashlab yuborgan o'qituvchi hamda mashq daftarlarini tarqatilish jarayonini nazoratga olmay mas'uliyatsizlikka yo'l qo'yganligi uchun maktab direktori egallab turgan lavozimdan ozod qilingan bu holat yuzasidan tuman xalq ta'lim bo'limi ishchi guruhi tashkil etildi va o'sha holatga bevosita aloqador sinf rahbari hamda maktab direktori o'z vazifasidan ozod etildi ta'lim maskanida o'quvchilar oldida o'qituvchining kitobga bunday munosabatini hech qanaqasiga oqlab bo'lmaydi mo'tabar nurmuhammedova ozodbek nurmuhammedov samarqanddan